لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، عمدة الأحكام كتاب دارس مزدام الترامز بس استنجا بابنا باشلا جاندك وتكن دارس مزدا استنجا بابنا أستم ألف رحمه الله altı da hadis zikr qilganlar 3 tasini o'tgan darsda o'tgan bo'ldik. 4-chi hadis istinjob bobida zikr qilingan 4-chi hadis an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu qala kana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yadkhulu al-khala fa ahmilu ana wa ghulamun nahwi idawatan min ma'in wa 'anaza fa yastanji bil ma'. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu aytadilarki rasulullah sallallahu alayhi wa sallam haloga kirganlarida, hojatxonaga kirganlarida men va men tengi bir bola teridan bo'lgan bir kichik idishda suv va kichikroq bir nayzani ko'tarib borardik. Faystanji bilma, Nabiy sallallohu alayhi vasallam suv bilan istinjo qilar edilar. Xo'p, bu hadis ostida muallif Shayx Abdurrahman Sa'di rahimahulloh 4-ta فايدة ذكر خيانة كان لر الإداوة الإناء فيه القليل من الماء كالمطارة وعند حديث تكي كان إداوة نمع ناس إداوة يعني إيش دا أزغي نسو بغان إدش كايت لده كالمطارة دبت الطارة يمشو بالإدش أبدستكي وخشي كان بالإدش وفيه دب من برينش فايدة شو دمك من أبو حديثنا قلنا دي كان برينش فايدة مشروعية الاستنجاء استنجاء قلش مشروع لغا استنجاء قلش شريعت تبارك يعني لقنا علامز. وقد ورد خلاف شاذ عن بعض السلفي أنه لا يجزئ إلا مع الأحجار. بعض سلف علماء الأردن خلاف ذكر قلنجان خلاف وارد بوغان استنجا نؤزك فيقميد إلا مع الأحجار البتة تاش إشلاتب كين سو إشلاتش كليك تور دان تور سو إشلاتسا سو بلان استنجاقسا بميد ديجان علماء الأردن. سعيد بن المسيب رحمه الله تنا خلق لنده استنجا بو ayollarni tahorati degan. Ya'ni bu ayollarni tahorati go'yoki erkaklar albatta nima qilish kerak? Tosh kesak bilan tozalanish kerak ekanligiga ishora qiladigan so'zlarni aytgan. Lekin ulamolar ittifoq qilishgan, shuning uchun shayx aytibdiki, "Walakin walhamdulillahil hamdu ajma'at al-ummatu ba'da zalika ala ijza'ihi." Ummat keyin ijmo qilishgan. استنجانی özü kifoya qilishligiga. Biz esilarda bo'lsa oldingi darslarda o'tdik Nabiy sallallohu alayhi vasallamning va man istijmora falyutir. Kim istijmor qilsa, hojatga borganda kesak ishlatsa, toq ishlatsin degan hadislarni o'tdik. Va bu hadisdan nima qaysi foydani olamiz dedik? Kesakni o'ziga cheklanib poklansa bo'lar ekan. Suv ishlatmasdan faqat istijmorni o'zi bilan cheklansa bo'lar ekan dedik. Mana bu hadisda esa suvni o'ziga cheklanish joizligini olamiz bu hadisdan. Faystanji bilma, ya'ni suv bilan istinjo qilardilar deyilyapti. Asosiy nimaga taalluqli joyi shu endi. Istinjo bobiga taalluqli yeri ham shu. Istinjoni joizligini olamiz. Waqad warada annahu sallallohu alayhi vasallam istijmora faqat. Nabiy sallallohu alayhi vasallam faqat istijmor qilib, ya'ni faqat kesak ishlatganliklari ham hadislarda kelgan deyaptilar shayx. Waqad warada va warada annahu istanja faqat. Faqat استنجاء قلب سو بلا استنجاء يعني كلا وارد بوغان كما في هذا الحديث وورد عنه الجمع بينهما هو نبي صلى الله عليه وسلم دن استجمار بلا استنجاء جملاش لغي هم وارد بوغان لار دي وارد بوغان دي يبدي خاشية ده بنا إمام بايحقي نسونا لارغا نسبات بيربتي حديثنا لكن علماء لار زايف دي إشادة يعني جملاش حق ده كيغان حديث لار زايف أهل قبا حق ده هم شو آيات نازل بوغان دي ده فيه رجال يحبون أن يتطهروا آياته أهل قبا حقدا نازل بوغان ولاردن سبب نصور الجان بيتا إنا نتبع الحجارة الماء كساك شلاتب طاش شلاتب كي أرتدن سو شلاتامز دب جواب بيرشكان شندا الله تعالى أولان مختبش آيات نازل قلد ديجان أسر لربار لكن زيف ديش هاد أولا مالار
sanat cihetten zayıf bölgen bile mana cihetten doğru. Cemle sema ama yok, belki cemleş afzal. Çünkü ulamalar içerdi ki istincanın mertebesi üçte mertebeden ibaret. En yaxşısı, en afzalı taş ya ki kağaz, kesek işletip ki ortadan su bile yuvuş. Bu birinci mertebe cemleş ikkalesini. İsticmar bile istincanı cemleş. İkinci mertebede istinca. İstinca özge kifayelanış afzalrak. İstincaya karagende, isticmarın özge karagende. Demek istinca ikinci orunda, isticmar üçüncü orunda. İstinca su bilen tazalanış dedik. İsticmar kesek bilen tazalanış ve hakeza. İstinca bilen isticmarını cemleş, en afzalı. İkinci mertebede isticmarın özü, üçüncü mertebede keyin isticmar. Kesekini özüge ya kağızın özüge kifayelanış. Bu hem caiz mi ama yok. Hatta su olsa hem caiz dedik. Lekin su afzal ne gediyse, çünkü su bilen yuvulsa bir asarat kalmaydı, necasat asarı umman kalmaydı. Ama kağız bilen, kese bilen tazelense elbette bir asarat kaladı. Asarat kaladı. Yani fakat yine su ketkizedigen bir asarat kaladı. Lekin şeriat onu afukigen. Yani üç arası hem caiz. Yani üç arası hem Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den varat bugen diye yaptılar şeyh. Lekin üçüncüsü varat bugenliği bu. Sene cihetten zayıf bugen bilen. Lekin mana cihetten ulamalar şu afzalı şu değişken. Çünkü şeriatın maksadını yine de mükemmel ravişte amelge aşırışke nime kıladı. Çünkü ikkalesini cemleşti yine bir afzalligi kağaz ya ki kesek işletiş bilen istinca aynı necaset yengilletilgen buladı. Çünkü doğrudan doğru su bilen yuseyizem necaset kullan üşeşke doğru keladı, kitkizke doğru keladı. Çünkü taş ya ki başka kağaz bilen necaset kitkiz vaptırıp keyin yuvulsa yani bu yaxşıraq deyişədi ulamalar. Şu əfsərlik cəhətdir, şu cəhətdən həm yaxşıraq. Xob, bu birinci fayda demək. İkinci fayda, hədisdən alınan deyən ikinci fayda. Şeyh etdiyiblər ki, وَفِيهِ اِسْتِحْبَابُ تَهِيَةِ الْاِنْسَانِ مَا يُكَمِّلُ الْعِبَادَةِ Yəni, insan ibadətini kamil qıladigən nərsələrini təyərlə varışlıqı müstəhəbliqini alamız. كَآلَةِ الْاِسْتِنْجَاءِ وَالطَّهَارَةِ وَسَتْرِ الصَّلَاةِ وَنَحْوِ ذَلِكَ Məsələn, istinca qıladigən alət, taharat paklanadigan alat, ya'ni istinjo qiladigan alatdan maqsad shu istinjoda nima bilan istinjo qilasiz? Masalan, uzoqroq yerga borib nima qilmoqchi bo'lsangiz, oldindan istinjo qiladigan kesaklarni yo istinjo qiladigan qog'ozingizni olib olish yoki abdestingizni o'z bilan ko'tarib olib borishligingiz va hokazo. Va tahorat deyapti. Xuddi shunday tahorat suvini tayyorlab olish va sutratis sala shu namoz uchun taharat alayken bu seyiz sütra buladigen, açıq yerde bu seyiz sütra buladigen buran narsanı avalışlıgiz ve hakeza. Demek ibadet izdi kavmada ravişte beceredigen narsanı teyirli avalışlık müstehabligini alamız. Çünkü bana şu Enes radiyallahu anhu ve o tengi bala Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir hizmetçi bulup işte suunu ve neyzeni edişteki suunu kütarıp barıp billa maklardı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir hizmetçi genler. Ve yani bana şu foydaga taalluqli hozirgi paytdagi masalalardan masalan gohida hojatxonaga kirgan odam albatta suv bor yo'qligini tekshirib olish kerak. Gohida hojat safarda bo'lsangiz, boshqa bo'lsangiz, ba'zi joyga kirasiz, hojat o'tib bo'lgandan keyin ochsangiz suv yo'q bo'lishi mumkin. U paytda istinjo qiladigan boshqa narsa bo'lmasligi mumkin va hokazo. Shuni oldindan tekshirib olib, suv bormi yo'qmi va hokazo shuni tekshirib olish ham mana shunga kiradi. Hozirlik ko'rish kiradi. Xo'p, 3-chi foyda va fihi mashru'iyatu satri lis-salah, as-sutrati lis-salah, li'annahu turkazu lahu al-anaza fa yusalli ilayha. Wa al-anaza hiya al-harbatu as-saghira. Hadisdan olinadigan 3-chi foyda namoz o'qiyotgan kishining oldida sutra bo'lishi mustahabligi. Ha, sutra ya'ni namozxonning oldidan kimnidir o'tib ketishini to'sadigan bir to'siq qo'yishligi, o'tadigan odam bo'lsa ham o'sha to'siqni u tarafidan o'tish kerak, ortidan o'tish kerak. Namozxon bilan sutrani orasidan o'tib bo'lmaydi. Namozxon namoz o'qiyotganda oldini kesib bo'lmaydi. Shuni to'sadigan bir narsa qo'yib olishligi bu mustahabligini olamiz. Chunki o'sha nayza avolishligini foydalaridan biri namozga sutra bo'ladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam shu safarda nima uchun nayza olib yurardilar? O'sha kichikroqni anaza hiyal harbatu sog'ira kichik nayza deyapti. Bir qancha foydalar bor deyishgan ulamolar. Shu foydalardan biri namozga sutra bo'ladi. Ikkinchidan g'oliban o'sha paytdagi kiyimlar izor va ridodan iborat bo'lgan. Hojatga o'tiradigan bo'lsa, ustidagi rod tushib ketish ehtimoli bor. U nayzani qadab qo'yib, nima qiladi? Ustidagi ridosini osib qo'yadi. Shunda tushib ketishlikdan saqlanadi. Bu bir foydasi dedi. Yana bir foydasi, uchinchi foydasi, yer qattiq bo'ladigan bo'lsa, bavul qiladigan yer qattiq bo'ladigan bo'lsa, nayzani uch bilan nima qilib, uni yumshatib turib, chunki qattiq yerga bavul qilsangiz, sachrashi bor, boshqasi bor.
yerini yumuşatış üçün ve hakeza şunu okşayan faydalar köp deyişken olamalar. Neyzanın faydası. Bu üçüncü fayda. Qavluhu ve gulamun nahvi qaribun minni bissin. Hadisteki nahvi degeni menge okşayış yani men tengi. Yaşı men tengi bugün bir bala değil yaptı. Törtüncü fayda. Ve fihi ennehu sallallahu aleyhi ve selleme kâne yuhdem. Bu hadisin anladığın faydalardan biri. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e hizmet kılınardı. Fakat khademehu l-ahraru vel-ariqa. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e hur bugen sahabeler hem hizmet kılışken, kul bugen mevlalar hem hizmet kılışken. Ve leysa hâda minel kibri fî şey. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e nispeten bu kibirmez. Bu mutlaka kibir hesaplanmaydı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem haklı şu narsaga. Bu birinciden. وأيضا ففي كثرة المتصلين به صلى الله عليه وسلم كأزواجه وخدمه وأصحابه مصلحة كين نبي صلى الله عليه وسلم يعرض خدمتشلار كبلب متصلين به ديجانا نبي صلى الله عليه وسلم أطراف ده أوزاد بلان باللبولا ديجان بغلان بيرا ديجان كشلار كبلش ليجنا فايدة لاردن برا مثلا متصلين به أوزاد ك يقن بلب بغلان بيرا ديجان كشلاردن كم أزواجه مثلا أيالر وخدمه خدمتشلار وأصحابه ashablarını köp buluşluğu da maslaha var, fayda var. Nima fayda? Ve hiyel akhdu anhu. Çünkü Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den sünnet alışadı, yani talim alışadı. Ve neşri sünnetihi, sünnetini yayışadı. Kança adam köp bulsa, çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerini örgenip yayışadı. Ve lihâde ubiha lehu minel ezvâc mâ lem yubahli gayrihi. Yani hikmetlerden biri şu, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e kagan ümmetke halal bulmagan nima tarzda ayollarga uylanish halol qilindi. Masalan, ummatga 4 tadan ortiqga uylanish Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ummati uchun 4 ta ayoldan ortiqga uylanish harom. Lekin Nabiy sallallohu alayhi vasallamga 4 tadan ortiq ayolga bo'lsa ham uylanish ruxsat berildi. Sabablardan biri chunki Nabiy sallallohu alayhi vasallam ayollarini ko'p bo'lishi bu nimaga sunnatni yoyishga sabab bo'ladi. Sunnat yoyishga sabab bo'ladi. Ba'zi İslam düşmanları tasvirlab bergandik Nabi sallallahu aleyhi ve sellem fakat şu işi hatun alış bo'lgan va hokazo palancha xotinga uylangan ekan deb na'uz billah shunga o'xshagan gaplarni gapiradi. Lekin bu u maqsadda bo'lmagan. Uni juda ham katta hikmatlari bor. Nabi sallallohu aleyhi ve sellemning maqsadi haqiqiy ma'noda shu xotinlar bilan foydalanib o'tib ketish bo'lganda edi asosiy maqsadi. Nega qiz bolaga uylanmasdi? Uylanaman desa qiz bolaga uylanishga hamma qizini berishga tayyor edi. Lekin bor yo'g'i hayotida bitta qiz Bokiraga uylangan xolos Oysha onamizga. Qolganlarning hammasi erga tekkan ayollar bo'lgan. Eng katta foydalardan mana shu sunnat tarqatish bo'lib ham nima uchun ayollari masalan boshqa ko'chada tashqarida yurgan paytda boshqa sahobalar ham naql qilaveradi sunnatini. Lekin uyni ichidagi sunnatni ayollardan boshqalar nima qilmaydi? Ayollardan boshqalar naql qilmaydi buni. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üyünün içindeki halatını fakat Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in ayarlarını nakıl kılar. Çünkü kança köp olsa, çünkü sünnet yayılışıya bu sebep buladı. En kette hikmetlerden biri şu, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayarlarını köp buluşunu. Mesela insan üyünün içindeki narsanın taşarga çıkışını haklamaydı. Doğru mu? Üyüdeki halatını bro bilişini haklamaydı. Lekin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in üyüdeki halatını kendi ilgini üyüdekileri özü asla tarkatçı, bu ilim tarkatçı bugün. Yani, ayarları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in içindeki halatını nakıl kıyanlar hali keladı. Usul babı da, usul babı da keladı. Maymun anamızda hadisi, Ayşe anamızda hadisi, ikeleleri ham Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlilerden, ayarlarından Maymun anamız ham, Ayşe anamız ham. İmam Bukhari aynı bana şu hadisini rivayet kıyan peyde, ''Ana Aişe'te zevcin nebi'' deyip getirdi. Hali kitapta yem kese gerek. Resulullah'ın ayolları bugün Ayşe anamızdan rivayet kılınır deyip aynı ayolları ikenliğe işe olarak biter demek. Çünkü bu gusül meselesini eğer Ayşe anamızdan rivayet kılmayken de kim rivayet kılardı? Ayolu bugün adam buran bir sahabi bile gusül kılmaydı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bunu ayollarını özgüne demek kıladı, rivayet kıladı. Çünkü en katta faydalardan biri şu. Hop, hizmet kılınırdı değildi. Yani yuhdem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e hizmet kılınırdı. Hurlar o. Kullar o hizmet kılardı değil yaptı. Kuddu şimdi ulamalar yetişedi ki ahli ilimlerge hem hizmet kılış sevap işlerden. Eğer Allah için hizmet kılınadigen buysa bu sevap işlerden deyişedi. Lekin hizmet kılıcı kişinin de iki de şart tapılış gereği deyişedi ulamalar. Birinci şartı Allah için hizmet kılışı. Falancı alım yanında yürürken daim falancını
oldida yurar ekan yo xizmatchisi ekan degan bir gap chiqar, nom chiqarish uchun emas, boshqa uchun emas, xolis Alloh uchun bo'lish kerak. Ikkinchisi, g'ulu ketadigan darajada bo'lmaslik kerak. Endi to'rtta foyda olindi. Demak, birinchisi istinjoni mashruligi, sunnatligini oldik. Ikkinchisi, inson ibodatni komil qiladigan narsalarni hozirlab olishligi ibodatdan oldin. Uchinchisi nima dedik? Namozda sutrani mashruligi, mustahabligi. To'rtinchisi, Nabiy sallallohu alayhi vasallamga xizmat qilganlar bo'lganligi va ahli ilmlarga xizmat qilish joizligini oldik. Albatta, endi bu yerda yana bir narsani eslatib o'tish kerak. Ahli ilm degan paytda, masalan, iloji boricha shu ahli ilm bo'lgan kishilar yosh bo'ladigan bo'lsa, o'sha narsaga qo'yib bermagan yaxshi o'zi asli. Xizmat qilinishiga qo'yib bermagani afzal. G'urur kirmasligi uchun, riyo kirib qolmasligi uchun va hokazo. 5-chi olinadigan foyda, bu yerda kitobda zikr qilinmagan, 5-chi olinadigan foyda, demak, tahorat masalalarida birovni yordamidan foydalansa bo'lar ekan. Istinjo, tahorat masalalarida kimnidir boshqani yordami bilan foydalansa bo'ladi. Bunga o'tgan darslarimizda ham ishora qildik. Qaysi darsda keldi bu? Usmon radhiyallohu anhu dan kelgan hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallamni komil tahorat olishlari haqidagi sifati haqidagi kelgan hadisda anna Usmon da'a bi wudu deildi. Usmon radhiyallohu anhu tahorat suvi keltirishni talab qildi. Demak, kimdir olib kelib berdi. Bu joiz ekan dedik. Bu yerda ham xuddi shunday xizmat qilinishligidan, demak, tahorat uchun yoki tahorat istinjo uchun va hokazo birovning yordamidan foydalansa bo'lar ekan deymiz. 5-chi hadis. عن أبي قتادة الحارث بن ربعي الأنصاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول ولا يتمسح من الخلاء بيمينه ولا يتنفس في الإناء. أبو قتادة الحارث بن ربعي الأنصاري رضي الله عنه رواية قلدلر نبي صلى الله عليه وسلم اتدلركي سيزلردان برار تنجز باول قليات كان خالتا zakarini o'ng qo'l bilan ushlamasin. Wala yatamassah min al-khala'i bi yaminih. O'ng qo'l bilan istinjo qilmasin. Wala yatanaffas fil ina, idish ichiga nafas chiqarmasin dedilar. Demak, bu hadisda nechta jumla zikr qilindi? 3ta odob zikr qilindi. 2tasi istinjo bobiga taalluqli. Sizlardan birortangiz bavl qilayotgan holatda zakarini o'ng qo'l bilan ushlamasin, bu istinjoga taalluqli. O'ng qo'l bilan istinjo qilmasin deyildi, bu ham istinjo bobiga taalluqli. Keyingisi istinjoga aloqasi yo'q, lekin hadisda shu 3-chi jumla wala yatanaffas fil ina, idish ichiga nafas chiqarmasin dedilar. Xo'p, mana bu hadis sharhida Shayx Abdurrahman Sa'di 2ta foyda zikr qilganlar, biz ortidan 8ta foyda zikr qilib, jami 10ta foyda bo'ladi inshaalloh bu hadis ostida. شيخ اكتسن ذكر خطلر قوله في حديث أبي قتادة لا يمسن إلى آخره فيه برنش فايدة النهي عن مباشرة المحال النجس باليمين لكرامتها نجس أورن لرن أنقل بلان بواسطة شلشتن نمخلص قيتر لشلقين أولامس وحديثتن دمك تور دان تور شو أنقل بلان نجس نرسلان شلشلقتن قيتر يبت حديث لكرامتها نمجا چونك أنقل مكرم بغانلغي үчүн hurmatli bo'lganligi uchun va hal hada muharramun aw makruh bu endi muharram harom yoki makruhmi ya'ni o'ng qo'l bilan zakarini inson olatini ushlashligi yoki o'ng qo'l bilan istinjo qilish harommi yoki makruhmi ulamolar ixtilof qilishgan shayx aytibdilarki as-sahihu annahu makruh karohatan shadida to'g'rog'i bu juda ham makruh sanalgan amal juda qattiq makruh sanalgan amal deyaptilar va misluhu al-awsakh xuddi shunday boshqa kir narsalar ham iflos narsalar ham tukrahu mubasharatuha bil yamin o'ng qo'l bilan ushlash iflos narsalarni o'ng qo'l bilan ushlash makruh sanaladi deyaptilar aksar ulamolar shu makruh deyishgan aksar ulamolar makruh deyishgan lekin zohiri haromligi ustozimiz Shayx Shinqiti hafizahulloh harom deydilar harom degan ulamolarning so'zi kuchliroq deydilar chunki biror bir hadisda nahiyni haromlikdan makruhlikka buradigan biror bir qarina yo'q. Endi jumhur ulamolar bu odob bobidan bo'lganligi uchun buni makruh deymiz deyishgan-u, lekin zohiri bu nima? Bo'lib ham ta'kid sig'asi bilan la yumsikanna dedi. Hargiz ushlamasin, ushlay ko'rmasin deyildi. Demak, o'ng qo'l bilan ushlash bu haromligi kuchliroq.
Bu birinchi masala. Demak, o'ng qo'l bilan zakarni ushlash harom ekan, deymiz. To'g'riroq so'zga ko'ra, kuchliroq so'zga ko'ra, xuddi shunday o'ng qo'l bilan istinjo qilish harom. Albatta, chap qo'l ishlatilish kerak bunaqa paytda. Ikkinchi masala, qawluhu va la yatanaffas fil ina. Idish ichiga nafas chiqarmasin dedilar Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Ya'ni nima ichayotgan paytda, masalan, suv yoki choy ichayotgan paytda to'xtamasdan ichadigan bo'lsa, nafasni idishni ichiga nafas olishga to'g'ri keladi. Shunda ichib nafas chiqarishga to'g'ri kelsa nima qilish kerak? Tashqarida chiqarish kerak. Li'anna zalika wasila ila taqdirihi. Nimaga qaytarildi? Chunki bu o'sha idishni ichidagi ichimlikni nima iflos qilib qo'yishligiga bir vasila bo'ladi. Chunki nafas chiqargan paytda burundan nimadir chiqishi bor. Boshqasi bor, insonni burundan bir kir yoki bir narsalar chiqishi mumkin. Bu ichimlikni keyingilarga iflos qilib qo'yadi. Va aydon vasila ila sharoq deyapti. Keyin nafas olmasdan turib, nafasni nimaga olsangiz, idishni ichiga nafas oladigan bo'lsangiz, bu tomoqqa vasila ila sharoq degan tomoqqa tiqilib qolish debdi. Tomoqqa tiqilib qolishga bir vasila bo'ladi. Va rubbama idza dakhala al-ma'a jawful وربما إذا دخل الماء جوف الإنسان دفعة واحدة أضر بحرارة المعدة خذ شندي أجر سو برمرتا أزدا إنسان إتشي تشادي عن بوسا يعني دم أمستان دم علب إدشنا إتشي نفس قرب دم أمستان برمرتا أزدا دفعة واحدة دجانا شو برمرتا كتر جند إتش ورد جن بوسا أضر بحرارة المعدة بو أشخاصنا جانا ما زرر يتكلم ممكن ديابت أشخاصاً حرارتك زرار يتكلش ممكن وربما خرج مع نفسه رائحة كريهة نفسه ربما خرج مع نفسه رائحة كريهة نفس عليك كان بيتبر يماهي تشخشبار فأفسدت الماء ببلان سبون بزبقيادة ويستحب الشرب بثلاثة أنفاس عند قنديق بيشلك سنة كما وفق بولادة 3 مرتة يعني إذا اشتاق سونة مثلاً 3 مرتة بولوب حرب التاسدة تشخار ده نفس على ده والحمد في آخر كل نفس وذكر اسم الله مع أول كل نفس ديت حربر نفسنا آخر ده الحمد أيتب أول ده بسم الله أنا أيتشلك نما ديبت بو مستحب ديبت ديمك سونة إشكان ده باش ده بر مرتب بسم الله مس آخر ده كان الحمد لله مس حرب ده بولب مثلا 3 مرتب بولب إيتشلك سنة ديبت حربر ده باش ده بسم الله أنا أيتب آخر ده الحمد لله أيتسب ومستحب ديبتلر شيخ رحمه الله Xo'p, demak, mana shu ikkita foydani zikr qildi shayx. Biz aytdik, yana 8 ta foydani to'ldirib qo'yamiz. Shunda jami 10 ta bo'ladi. 3-chi foyda, o'ng qo'l bilan kishi zakarini ushlashi harom dedik-a. Makruh haromlikda xilof bor, lekin durustroq harom dedik. Buni birinchi masalada o'tdik. Xo'p, 3-chi masala mana shu Hadisdagi birinchi jumlaga taalluqli, 3-chi, 4-chi masalalar shu birinchi jumlaga taalluqli. Zakarni ushlash masalasiga taalluqli. Xo'p, 3-chi masala bu, ya'ni zakarni ushlash haromligi bavul qilish holatiga xosmi yoki har qanday holatda ushlab bo'lmaydimi? Hadis nima deyildi? La yumsikanna ahadukum zakarahu wa huwa yabul dedi. Bavul qilayotgan holatda ushlamasin dedi. Ba'zi ulamolar mana shu joyini olib Demak, faqat bavul qilayotganda ushlash harom, boshqa paytda ushlasa bo'ladi degan. Lekin vallohu alam durusrog'i nahiy om. Nahiy om. Ya'ni xoh bavul qilayotgan holatda bo'lsin, xoh boshqa holatda bo'lsin, ushlab bo'lmaydi. Nimaga deyilsa, chunki ba'zi rivoyatlarda mutloq kelgan, ya'ni bavul bilan cheklamagan, umumiy suratda ushlamasin deb kelgan rivoyatlar bor. Bu birinchidan. Ikkinchidan illatiga qarasak, sababiga. Nima uchun qaytarilyapti? O'ng qo'lni hurmat qilish uchun, o'ng qo'lni hurmat qilish uchun bo'lgandan keyin u bavul qiladigan holatda ushlaysizmi? Boshqa paytda ushlaysizmi? O'ng qo'lni hurmat qilishlik ma'nosi topiladi, ya'ni bu ushlash joiz emas deymiz. Mutlaqo joiz emas, mana shu so'z kuchliroq. Va yana uchinchidan aytishadiki, bavul qilayotganda o'z ushlashga ehtiyoj bo'ladi. O'sha paytda qaytarildi, boshqa paytda bavul qaytariladi deydi. Ya'ni bavul qilayotgan paytda ushlashga ehtiyoj bo'lib turib odatda ushlashga ehtiyoj bor. Shu ushlashga ehtiyoj bo'lsa, chap qo'l bilan ushlanglar. O'ng qo'l bilan ushlamanglar deyilyapti endi. Demak, hojat bor paytda qaytarilgandan keyin boshqa paytda hojat bo'lmay turib qaytarilishligi minbabi avlo qaytariladi. 4-chi masala. Hadisdagi qaytariq zakarni ushlashdan
qaytarilishligi yoki haromligi, zakarni ushlash haromligi. Bevosita ushlasami yoki kiyimni ustidan bo'lsa ham harom deyiladimi? Bu masalada ham xilof bor, lekin durustrog'i bevosita bo'lsa harom. Ammo kiyimni ustidan bo'lsa bu harom deyilmaydi, lekin shunda ham ushlamagan afzal. O'ng qo'l bilan ushlamagan afzal. Masalan, gohida inson qashinishga to'g'ri kelsa va hokazo, shu olat tarafni qashinishga to'g'ri kelsa, kiyimni ustidan bo'lsa ham o'ng qo'l ishlatmagan afzal. Lekin chap qo'l bilan qilgani afzal, lekin harom deb aytilmaydi. Haromligi faqat shu bevosita bo'lsagina. 5-chi masala. Ayol kishi ham doxilmi bu hukmga? Ulamolar ayol kishi ham doxil dedi. Xuddi erkak zakarini ushlash harom bo'lgandek, ayol ham o'zini avratini o'ng qo'li bilan ushlashi harom deyishadi. Hadis endi g'olib hukmlar o'zi erkaklarga qaratilgan bo'lgani uchungina shu nima qilindi? Erkaklar xoslab aytildi. Laysakin ahadukum zakarahu deb turib, aslida asosiy maqsad o'ng qo'lni hurmat qilish kerak bo'lgandan keyin ayni o'sha ma'no ayollarda ham topiladi. 7-masala, 6-masala. Zakarni ushlash haromligiga orqa avratni ushlash haromligiga ham qiyos qilinadimi? Ulamolar qiyos qilinadi deyishgan. Lekin albatta bu najosat chiqadigan o'rniga xos deyishadi. Najosat chiqadigan yeriga xos. O'ng qo'l bilan ushlab bo'lmaydi. Ammo masalan, ya'ni orqa tarafni faqat masalan ikkita kosa yoki dumbani o'zi nima qilinmaydi? Bunga kirmaydi. Aynan najosat chiqadigan joyni ushlab bo'lmaydi. O'ng qo'l bilan deyishgan. Shunga kiradi deyishadi. 7-masala. Hadis la yumsikan ahadukum zakarahu dedi. Sizlardan birortangiz zakarini ushlamasin dedi. Demak, kishini o'zini zakariga xosmi yoki birovni zakari ushlashga to'g'ri kelsa ham shu hukm taalluqli bo'ladi. O'ng qo'l bilan ushlamasin, chap qo'l bilan ushlasin deyiladimi? Ulamolar bu kishini o'ziga xos emas. Chunki asosiy maqsad o'ng qo'lni hurmat qilish deyapmiz. Shunday bo'lgandan keyin agar birovni zakarini ushlashga to'g'ri kelsa ham nima qiladi? Chap qo'l bilan ushlash kerak, o'ng qo'l bilan ushlab bo'lmaydi. Masalan, xatna qiluvchi xatna qilmoqchi bo'lsa, zakarni nima qilib bo'lmaydi deymiz? O'ng qo'l bilan ushlab bo'lmaydi. Endi bu bevosita bo'lsa dedik. Lekin boyaga aytgandek, qo'liga nimadir kiyib, agar nima qilayotgan bo'lsa, ammo yo'q, harom deyilmaydi. Harom deyilmaydi. Xuddi shunday ayol kishi bolasini tozalayotgan bo'lsa, o'ng qo'l bilan najosat ushlab bo'lmaydi. O'sha avrat joyini o'ng qo'l bilan ushlamasdan nima qilish kerak? Chap qo'l bilan yuvish kerak iloji boricha. Yoki ayol kishi masalan erini olatni ushlashga to'g'ri kelsa, va hokazo shunda o'ng qo'l bilan ushlab bo'lmaydi deyishadi, chap qo'l bilan ushlanadi va hokazo. 8-masala. Zarurat holat mustasno deyishadi. Yuqoridagi hukmdan zarurat holat mustasno, ya'ni kimnidir o'ng qo'li kesilgan bo'lsa, faqat chap qo'li bo'lsa, unda chap qo'li bilan zakarni ushlashga to'g'ri kelgan paytda ushlasa, u kishini haqida harom deb aytilmaydi. 9-masala. E'tibor bersangiz, ya'ni hadisda o'ng qo'l bilan zakarni ushlamasin deyildi. Shu vaqtda o'zida o'ng qo'l bilan istinjo qilmasin deyildi. To'g'ri, odatda bitta qo'lni ishlatib, ya'ni faqatgina chap qo'l bilan istinjo qilish imkoni bormi? Olatni ushlamasdan faqatgina qog'oz yoki kesakni o'zida nima qilish kerak? Artish kerak degani kelib chiqadi. Chunki hozir o'ng qo'l bilan ham ushlamasin deyildi, ham istinjo qilmasin deyildi. Qarang, agar suv bilan tozalanmoqchi bo'lsangiz, o'ng qo'l bilan quyishingizda muammo yo'q. Hadis o'ng qo'l bilan istinjo qilmasin dedi. O'ng qo'l bilan endi hamma muammo nimada? Kesak yoki qog'oz shunga o'xshagan narsa bilan nima qilmoqchi bo'lsangiz, xo'p, tozalanmoqchi bo'lsangiz, chap qo'l bilan ushlaysiz. O'ng qo'l bilan artishga to'g'ri kelmaydimi baribir? O'ng qo'l bilan artmasin deyildi, istinjo qilmasin deyildi. Nima qilinadi? Masalan, avvalgi ulamolar aytishganki, kattaroq bir tosh bo'lsa, boshqa bo'lsa-ku, o'rnidan siljimaydigan narsa bo'lsa-ku, bu chap qo'lni ishlatib nima istinjo qilib ketaveradi degan. Lekin u masalan kichkina kesak bo'lsa, narsa bilan ushlab turishga to'g'ri kelsa baribir, yoki qog'oz bo'lsa va hokazo, nima qiladi deganda, endi bir qo'l bilan modomiki faqat chap qo'lni o'zini ishlatish imkoni bo'lmasa, ulamolar nima deyishgan? Shu paytda chap qo'l bilan olatni ushlasin deyilgan.
o'ng qo'l bilan agar kesak yoki qog'oz ushlashga to'g'ri kelsa ushlasin-u, lekin artmasin dedi. Chap qo'lni qimirlatsin, olatda ushlab dedi. Tushunarlimi? Shunda artgan bo'lmaydi dedi. Sobit ushlab tursin dedi. Tushunarlimi? Shu bilan nimadan chiqadi dedi. Yengilroq, eng yengilroq yechim shu, agar imkon bo'lmasa deyishgan. Oxirgi 10-chi masala. Bu endi 3-chi jumlaga taalluqli. 3-chi jumlaga taalluqli. Ya'ni idishni ichiga nafas chiqarmasin dedi Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Nafas chiqarishdan qaytardi. Puflash masalasichi. Istiqtomga puflash. Bu ham qaytariladi. Bu haqda ham hadislar kelgan. Imom Abu Davud va Imom Tirmiziy rivoyat qilgan hadisda Ibn Abbos radhiyallohu anhuma aytadilarki, "Anna Nabiy sallallohu alayhi vasallam naha an yutanaffas fil ina aw yunfakha fi." Nabiy sallallohu alayhi vasallam idishni ichiga nafas chiqarishdan va idishga puflashdan qaytardilar deb kelgan hadis bor. Demak, puflash ham qaytariladi. Idishga pufla bo'lmaydi, shu ovqatni sovutish uchun masalan ba'zida puflaydi yoki guvohida onalar bolalarini yedirayotgan paytda qoshiqqa olib turib puflab turib keyin beradi va hokazo, shu puflashdan qaytariladi. Sovutishda boshqa yo'li nima qilsin? Masalan, yo kosaga bo'sh kosani olib turib unga qo'yib sovutadimi? Va hokazo boshqa yo'l qilish kerak, lekin nima qilib bo'lmaydi? Pufla bo'lmaydi. Bu qaytarilgan. Shu bilan mana bu darsimizga yakun yasaymiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka va natubu ilayk. Abu Hanifaning shunday deyotganligini eshitdim dedi Abu Hamza. Agar Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan sahih isnod bilan hadis keladigan bo'lsa, uni olamiz deyapti. Undan tashqariga chiqmaymiz deyapti. Alloh taoloni qiyomatda mu'minlar ko'rishi haqidagi hadisga nima deysiz? Deb Imom Shofiydan so'ragan paytda, har qanday hadis Rasulullohdan agar sahih kelsa deyapti, shu hadisdagi bor narsani aytaman va illam yablug'ni agar menga yetib kelmagan bo'lsa ham. Madom hadis sahihmi, shu hadisdagi narsani men aytaman deyapti.